Yelkada emas, qo'lda emasizlar. Mana shu holatda polvon akamizni bir tishlari bilan ko'tarib bersin. Ya qarsak bilan ko'rib olamiz. Qani? Aka, uyga qanday yotsangiz yotiring aka, mana shu yerga xuddi shunday yotib ketamiz. Bo'ldimi aka? Ya aka, xohlasangiz yeching, xohlasangiz yechmang aka, tapsi chiqarib. Yoting aka. Yuqori akajon, yuqori sal, sal tepaga aka. Yotiring aka. Polvon aka qo'lda chalkashtirib oling aka, bemalol aka, yo'q. Qo'lda aka chalkashtiring. Oyoqdan ham chalkashtiring aka. Men akamni yo qo'limda yo oyog'imda ko'tarmayman. Nozik tishlarimdan ko'tarib boraman. Qarsak bormi? Ha, yo'q, rahmat, azizlar. 50 kilo azizlar. 1 kilo un degani, 1 kilo deyman, bir xalta un degani. Qarsak bo'lsa tishini ko'tarib beradi, qarsak bo'lsin. Hadi baba. Ah, şavur. Qarsayla, qarsak bo'lsin. Hadi baba. Eyvah, qarsayla. Manimcha qarsak arziydi. Ovozi bilan qarsak bo'lsin. Rahmat. Aka, sizga ham rahmat. Bemalol o'tira olishingiz mumkin.